Ko'rsat, choyni ko'rsat. Мохито choy deyiladi. Ma do'stim, bugun choylarni обзор qilamiz. Nechi pul bu? 180 ming kilosi. Keyingisini ko'rsat. Романтичный choy deyiladi. Nechi pul bu? Bu 250 ming, sizlarni obunachilaringga. Keyingisini ko'rsat. Ana bunisi успокаивающий choy bu. Ha, Nechi pul? 250 ming. 250 ming. Барбарис li choy deyiladi. Давление успокаиваться Voy, qiladi. buni Bu. qaranglar zo'rligini. Qon Nechi pul aylanishini bu? ochib beradi. 200 ming kilosi. 200 ming. Keyingisiga ketdik. Bu клубника li choy bo'ladi. Барбарис, клубника aralash bo'ladi. Nechi pul bu? Черника 200 ming kilosi. Malinali choy, uni hamma biladi. Bu Malinali choy. Ягодный goji si ham bor ichida, зрение ga, сахар diabetga zo'r foydasi bor. Nechi pul bu kilosi? 250 ming. Qanaqa choy Bu bu? Дракон li choy. Дракон choy. Ha. Nechi pul bu? 200 ming kilosi. Mana shu ukam choy beryapti. Faqat buni ichgandan keyin borku, uxlaysiz. Ha. Ertalab yengil bo'lib turasiz-da, juda ham zo'r choy bu. Ertalab yengil bo'lib Ichib turadigan. ko'rib, ichib ko'rib sizlarga обязательно история da javobini qoldiraman. Mana проба ga berdi. Do'stim, obunachilarim kelsa, kelishtirib berasanmi? Albatta kelishtirib beramiz. Ana, eshitdinglarmi? Bemalol Chorsu bozor. Shunda mana gumbazni to'g'riga kelsanglar, mana shu yerda joylashgan. Joninglar sog' bo'lsin. Xayr.